Alamli ishqim, alamli yuragimda ishqim alamli, alamli. Ha, enajonim, men sizga onlayn nikoh o'qib beraman degandim. Mana, Yebanistonga xush kelibsiz degandim. Nimasi alamli bo'lyapti, enajon? Bitib darddasiz, qayg'uda. Tashlab ketdimi topganingiz? E, mayli, onlayn nikoh ham nasib qilmadi bizga. Ko'zlaringiz tepaga bitib qolib turib chiquvdingiz. Instagram mana shunaqa alamli bo'ladi. Ko'nikasiz hali. Bundan ham zo'rlarini kutamiz sizdan. Voy, o'zimni qaragina enamda vayladi baladingiz. Qarang, siz mana kommentga adresni yozing, men o'zim bitta alamlisidan ham, boshqasidan, законностdan jo'nataman. Shu gap, nikohni onlayn o'qiyman qizlarni xalqda ichida. Sizda bitta so'ligan gul bor ekan, bizda qurib ketgan gul bor deb. E, mayli, baxtli bo'lasiz, xudo xohlasa.